أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله تعالى حمد سنة الله الرسول Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem durud salavatlar olsun. Qon ko'paytirish xususida mavzularimiz ketayotganda Alloh taolo qodir qilganicha davom ettirib boramiz. Qon kamayishligiga sabablarni asoslan berib o'tdik. Qon ko'paytirish bo'yicha ruhiyatdagi ta'sir verdik. Keyin taqvo masalalari katta rol o'ynashligi buni berdik. Endi 3-chi beradigan mavzuimiz halollik. Bu dinidan ham, taqvosidan ham, dunyo qarashidan ham qat'iy nazar halollik, rostgo'ylikda ta'sir doiralari. Bu qanday, qanaqa? Qaysi holatlarda? Yo'q, mal yop qo'ying. Rostgo'ylik. Buni ta'sir doiralari dinidan ham, holatlaridan ham qat'iy nazar insonga qon masalalari, hazm masalalariga ta'sir. Mana bir rivoyat keladi-yu, o'shandan boshlab ketaylik oldin. Ikkita og'ayna, ikkita o'rtaq gaplashgan, bir o'rtaq unga bir narsani tahlil qilib turib olganda, keyin qisqasi ke degan, bitta qo'ydi, o'g'irlaylik, palonchini qo'ydan o'g'irlaylik, o'g'irlab toqqa borib, maza qilib haligini yeb kelaylik, turib olgan. Ye qo'y mundaq turib olgan, keyin xo'p degan. Xo'p degan, qarayki, bu ham endi Alloh taoloning sinovida. Bir kun oldin borib, haligi odam bilan qo'yini yaxshi bitta chiroyli ko'z qarini gaplashib, pulini berib, rashvat qilib, aytganki, buni degan nima qilmaysiz, chiqmay qo'yaverasiz, kechqurunda kechasi kelib olib ketamiz degan. Kechqurunda shu qo'yda olib ketamiz deb pulini berib ketgan. Endi bilasizlar, atrof keng joylarda qo'ylar bemalol qo'rada, tashqarilarda turilaveradi. Unaqa devor masalalari ham ko'p joylarda unaqa yo'q ham. Keyin qisqasi kechqurunda hali o'rtog'idan kelishgan paytda borishgan, borib kirib hali odam biladi puligacha to'lagan bola pulini bergan qo'ydi olib olib chiqib ketishgan toqqa. Oborgan, oborib haligi joyda so'yib, iste'mol masalalari ham boshlangan, yeb ichish, pishir kuydi. Kundan kun pulini to'lab, hisobini qilib kelgan odam semirib, haligi yo'q bo'lar ekan, haligi o'g'irlaymiz deb o'g'irlikni taklif qilib, gapini o'tkizdirib, olib kirgan ozib boraverar ekan. Ozib boraverar ekan. Keyin ancha vaqt bo'lishgan, picha bo'lishgan, go'sht yakuniga kelib qolyapti. Keyin shunda aytganda, qara, meni holatim qara, semirib, to'lishib, maza qilib dam olyapman go'shtni. Seni qara, sen ozib ketyapsan. Yeganing yo'q bo'lmayapti. Deganda hali aytganda, sababi nima? Nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga men bunaqa bo'lyapman, sen semiryapsan? Bitta qo'yda ikkovimiz yeyapmiz u. Deganda aytgan ekan. Senga, sen menga taklif qilding, men unamadim. Majbur qilib turib olding. Ketib turib, bir kun oldin borib, men un bilan hisobini qilib qo'yib, ashu men aytilgan, hisob qilingan qo'yni olib kelib so'ydik. Buni haqlari to'langan, halol. Haqlari to'langan, halol. Men mana ye to'lishib o'zimga kelib olyapti. Sen bo'lsang, o'shundan beriga o'zingni etingni o'zing yeb yotibsan. Buni hazm doiralari ham senda chataq. Ye o'zingni etingni o'zing yeb yotibsan, o'shini evaziga senda unaqangi holatlar deb tushuntirgan ekanda, tushuntirganda haligiga ham tavba nasib qilgan ekan. Bu halollik, masalan, o'rusda ham bor, boshqa millat, boshqa din, hammasida ham borda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga savol berib so'rashgan. Yo Rasululloh, halol birovni haqqini yemaydi. Birovga ozor bermaydi.
Ular cennetke kiramı, raz gapiradi. Ular cennetke kiramı. Lekin başka dinde, ya başka bir şuna kanka nima deydi kodda. Degende Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etken eken. Raz gapiradi, biri onu aldamaydi, biri onu aldamaydi bu hayat dünyada. Biri onu hakkını yemedi, onu yan hakkını yemedi. Bu hayat dünyanın özü de kısap doğru bu ketadi. Ahiret yap ketadiyen hiç nesası yok diyen eken. Yende bu rast göydik, halallik, dini halatıge mi diye alıp karargen de ne mi boladı diyelergen bosa bu hayat dünyada hazır yetkenimiz dey. Yeb içliği de hatırcamlik, hatırcamlik. Çırali halatlarda uzun ıslahları boladı. Çünkü aradım ama uzun uzun çırali halatlarda ıslah buladı. Bu hayat dünyada hayat kanun yani insaniyeti yaşaştırmış tarzı. Mesela it, itte yaşaydı. İt, itte yaşaydı. Mişik, mişikde yaşaydı. Mişik itke, it mişik kokşap yaşamaydı. Ya tavuk, pil kokşap yaşamaydı, pil tavuk kokşap yaşamaydı. O hayattaki kanuniyet. Allah-u Teala şunu da yaratıp durup, şuna kanki mesela maldan mal tuğuluşu, tonguzdan tonguz tuğuluşu. Bu hayatta bir kanuniyet halatı yakıp koydu ki, o şey ketiş, o şey ketiş ketiş. Şimdi adamilik hesabını, adamilik halat, kanuniyeti alınken de adamilik, adamilik, insanilik halatı alınken de onu halallik bilen yaşayıp otuşluğu doğru bul yaptı. Yeb içiş, hazım daireleri, kan köpeyişliği yem sebep böyle yaptı. Çünkü herhalde mi? Lekin ahiret yap getirdi yani hiç nesası bu miydi? Halislik, yani amellerde Huda için kıvamasa, la ilahe illallah da bu mese, on ya ahiret için hiç kendi manfaat, fayda yok. Bu kılıngen nesası. Lekin bu hayat dünyada, kılıngen bu halallik, pakilik, çırali halatlarda rast göylüge, İnsanda özünü içine özü yemeyi de hazır getkenimizde, çırali halatlarda, hayat dünyada bu hazım sistemeleri, kan, yani özü de özünü çırali halatlarda ıslah bulup, immunitet, kuvvet, çırali halatlarda kuvvetlenip, organizmdeki faaliyet, halat, dereceleri güçlü bo'ladi. Buni ikkalalarini ham, uchalalarini ham asosiy rezultati, natijasi xotirjamlik bo'ladi. Tushuntirdimmi? Dinidan ham qat'iy nazar halollik, poklik, rostgo'ylik bilan harakat qilyapti, rizqini topyapti, yeb o'tyapti. Uni natijasi xotirjamlik bo'lib, qon ko'payishiga inson uchun foydali darajasi yuqori. Tushuntirdimmi? Endi hozirgi holatda mana ko'ryapmiz. Endi hozirgi kun zamonimizni taqqoslaydigan bo'lsak, mana kecha xabarlarda ham aytayapti-yu, gaz boshqa bo'larlarni to'sib, ularni boshlilari 2-3 4-5 tasi ham o'zini o'zi o'ldirganini aytib o'tishyapti yangiliklarda. Nima endi bunaqa bo'pti deydigan bo'lsangiz, ularda xotirjamlik yo'q edi. O'zini emas, bola chaqasi oilasini o'ldirib turibdi, orqasini o'zini o'zi o'ldirishyapti. Nima yatsa, undagi holatlar bola chaqamga tushib qolmasin deydi. Dünya karış, notori ketiyat. Uzunu asış diyen mevzu bergemiz. Anca yıllar vardı. Bu dünyaya berilgen turup dardaş mesela. Bu kendi adam uzunu uzasadı. Kanaka, kendi nima kılıçdı kere. Undegi buladigan ceza, ahiret, akıbetle tuğusunda tuhta bu tüketkenimiz. Şimdi bu narsalar hazırge temamız geçişe talihli cahayı barlı gücün tuhta bu tüketiyat. Onda hangi insanlarımız hatırcanlığı yok. Bunda hangi holatdagi odamlarimiz o'zini o'zi osishgacha boryapti. Birinchidan Allohni tanimaydi. Ko'p holatda musulmonman degani ham shu ishga qo'l urvoryapti. O'zini o'zi osishlik holatlari. Nimaga deyiladigan bo'lsa, buni ketish holati uslubiyatlari rostgo'ylik asosida emas edi. Rostgo'ylik asosida emas edi. Etda xiyonat bor edi. Bu xiyonat oshkor bo'lgandan keyin undan ketgan holatlarini natijasini o'ylagan holatda o'zini o'zi osish holatlari hozirgi kunda shunaqangi dinsiz odamlarda mana kuzatilib turibdi. Endi haqiqat Allohni tanimas ekan,
Xudoni bilmas ekan, oxiratga iymon keltirmagan ekan desek, hop, bo'pti bu. To'g'ri yo'nalish, eng to'g'ri yo'nalish. Endi hozirgi holatda ular oxiratga iymon keltirmagan, qabrgacha, qabrdan qiyomatgacha o'zini osgan, o'zini osaveradi. O'sha azobni takrorlaveradi-da bu narsalarni. Xo'p, bo'pti, bu narsalarga iymon keltirmas ekan. Xo'sh, bu yerda nimani evaziga desa, unda rostgo'ylik, halollik yo'qligini evaziga. Xotirjamlik bo'lmadi. Oxirgi mevasi xotirjamlik bo'lmadi. Ular o'shnaqangi ishlarga o'zlarini o'zlariki majbur qilyapti, o'zlarini osishga. Endi bunday holatlarimiz, ay 5 kunim, 3 kunim deganlar hozirgi kunda bizda ham ko'payib ketdi. Kreditni ko'p kun olaradi. To'lash payti kelganda, keyin 2 metr aralamchini ko'tarib chiqishadi. Bunaqa holatlar ham hozirgi kunda nihoyatda yo'qoldi. O'shuning uchun o'zi mo kredit deymiz. Ko'pchilik buni halol darajasiga chiqaryapti. Halol desa kofir bo'ladi. Halol desa kofir, haromni halol desa kofir bo'ladi. Haromni harom, lekin shunaqa deb turib qilayotgan bo'lsa gunohkor bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Endi hozirgi kunda nima desa, o'ziga bir aliga nima deydi? Xotirjamlikni keltirib olay deb turib, halol deb turib harakatini qilyapti. Oxiriga berishga kelganda ki 2 metr aramchini ham o'ziga dasmaya qo'yadi. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun bu rostgo'ylik, haqda mahkam turishlik, endi bularning eng asosisi la ilaha illalloh asosida bo'linadigan bo'lsa, ana insonda dunyo va oxirat xotirjamligi bo'ladi. Tushuntirdimmi? Dunyo va oxirat xotirjamligi. O'shuning uchun biz bu narsalarda dunyo qarashlarimizni kengaytiraylik. Alloh taolo Qur'oni Karimda mana qancha joyda keladi, aqllaringizni ishlatmaysizlarmi? Fikr yurgizmaysizlarmi? Tafakkur qilmaysizlarmi? O'ylamaysizlar. Bular xususida juda ko'p Alloh taoloning eslatmalari bor, lekin hozirgi kunga kelganda ko'pchiligimiz tafakkur qilmay qo'ydi. Nima desa, Alloh rizqni tayin qilib qo'ydi. Rizqni tayin qilib qo'ydi, yeb ichishlarimizni. Aytayapti-yu, 7 qavat osmonga chiqib ketsang ham, 7 qavat yerga kirib ketsang ham men belgilab qo'yganda olasan deyapti. Siz bilan bizga ko'paytirish, ozaytirish berilmadi. Siz bilan bizga halol qilib olish, harom qilib olish berildi xolos o'sha rizq. Ko'paytirish, ozaytirish bu Alloh taoloning zimmasi degan narsa. Shunga alhamdulillah, Alloh taologa ham sanolar bo'lsin. Siz bilan biz Alloh va Rasuliga qaytib, har bitta amallarimizda Alloh va Rasuliga qaytib ish qiladigan bo'lsak, Xudo xohlasa, dunyo hamda oxiratimiz obod bo'laveradi. Alloh va Rasuliga qaytib degani nima degani deyiladigan bo'lsa, shunday narsaki, hozirgi kunda mana oqimlar, tutumlar, tuzumlar, holatlar juda o'zgarilib ketgan-a. Hammasi har xil qonuniyatlarni tiqib tashlagan, qaysi qanaqa yo'q. Holati, millati, joylashuvi, elati, qaysi qanaqa o'shinga qarab turib bir qonunlar, boshqa bo'lay bir narsalar tiqib tashlagan. Endi bular to'g'rimi? Yetta u mana davlat bo'lib boshqarilyapti, bu unaqa bo'linyapti, bu insonlar shunaqa ketilinyapti. Masalan, jazo boshqa bo'lay masalan. Bular hammasida masalan qamoqxonalar deylik, boshqa bo'laylar, shunaqa jim. Bunday olib qaralganda biz har qanday holatda, har qanday ob-havoda Alloh va Rasuliga qaytishligimiz kerak. Ya'ni Alloh va Rasuliga qaytishlik degani nima deganisi, Alloh taolo nima dedi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday amal qilgan edi? Yo qanday ko'rsatma bergan edi? Shunaqangi ishga to'g'ri kelib bo'lsa, yo bitta ham to'qimga kirib ket, yo polonchida bu anoni aytganini yo bunday qildiganmidi? Desa yo'q. Alloh va Rasuliga qaytinglar degani shunday, shunaqangi bir holatda Alloh nima dedi? Rasuli nima qildi? Shu narsani siz bilan biz hayotimizni asos qilib olishimiz kerak. Tushuntirdimmi? Endi bu yo'nalishlar, iqlim, holat, darajalarga qarab turib mana mujtahidlarimiz chiroyli holatlarda mazhablarimiz ijtihod qilib bergan. Biz bu mazhablarda turishligimiz shart. Tushuntirdimmi? Mazhablarda. Masalan, mana bizning sharoit. Bizning sharoit sovuq holatlar bo'ladi. Sovuq holatlar bo'ladi. Ko'p holatda iliklarimizni ochib olmaymiz. Iliklarimizni yopib yurishga to'g'ri keladi. Bu hayotiy narsa. Mana bu yerlarni yopib olamiz.
yoz bo'lmasa ininglarimizdan sovuqga chiqib qoladi. To'g'rimi? Lekin issiq bo'lsa, qish bo'lmaydigan joylarda bo'lsa, unda qanday holat yo'q. Bemalol sizlardan to'piqqacha xohlagan joygacha ochib yursa bo'laveradi. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdiki, kimki deyapti, poychasini osiltirib yursa deyapti, do'zax o'tini sudirab yuribdi deyapti. Bizda poychani osiltirib, unaqangi u o'sha paytlari kibr hisoblanganda, keyin poycha osilib yerda osilib yurishdi. Endi hozir unaqangi holatlarni xotinlar qilyapti. Bizda-da xotinlar qilyapti, axlatish biradigan ko'ynak kiyib yurishdi. Ha desa, moda Turkiyadan keldi, Atdan keldi. Bu axlatish biradi. Najosat bo'ladi. Yerda najosat bor, iloji yo'q. Endi bu nima deyiladigan bo'lsa, bu yaxshi narsa emas. Bu yaxshi narsa emas. Ular yerga tegmaydigan avrat, to'pog'da tepasida tursin. To'pog' tepasida turmayapti hozirgilarga. To'pog'da pastida yerda shipirib yuribdi. Bu yerda xuddi ahli hadisni taftiga borib qoladi. Tushuntirdimmi? Ya'ni do'zaxda o'tini sudirab yuribdi deganda taftiga borib qolinadi. O'shuning uchun bu moda degani ham Alloh va Rasuliga solinadi. Oxirgi zamon tizzasi yirtilgan davri bo'ladi degan hadis. O'zim ham o'qiganman-da. Qarangki, bu hadis taftiga hozirgi kunda tushib turibdi. Sizlarni nimalarini juda ko'plarini avrat joylargacha yirtishib olib yuribdi. Ha desa bu moda ekanmiş. Bu moda ekanmiş. Bu biz bu yerda Alloh va Rasuliga qarshiligimiz kerak. Shuning uchun endi bizning iqlimlarimizda poychamiz ilojim bo'lsa to'pog'imizga tushib turadi. Bizning iqlimimizda-da sovuqda endi chetgacha issiq mahkam paypoqlarni ham qilamiz, lekin tahoratxonalarga kirayotganda ayollarni shimarib olinadi, paypoqlar yechiladi, keyin to'pog'dan tepasigacha qilib yuvilinadi. Imom Azam rahmatullohi alayh tahoratxonadan chiqib, qo'lini ho'llab turib, shu poychasini uradim deb urib qoqish bor-ku suv bilan. Uriyatroda aytdiki, ular odamda ham o'ziga yarashangi qay raqobati ko'p bo'lganda, darro ayb topsa boshqa bo'lyapti. Ey imom, shart emas deganda, to'piqqacha unga fatvo berganda, deganda zarra miqdorini zarar yo'q deb aytishdi. Aytdi imom aytdiki, u fatvo dedi. Bu fatvo dedi. Bu taqvo dedi. Tushuntirdimmi? Chiroyli holatda urishdi. Endi namoz paytlarimizda poychamizni shimaraylab qo'yib, namoz o'qishligimiz, namoz barpo qilishligimiz sulohlasa zarar hisoblanadi. Chunki to'poda pastida turishligi tahoratxonalarda, namozlarda joiz emas. Erkak kishining shimlari. Endi shunda Abu Bakr Siddiqni qarayki, Alloh rozi bo'lsa, o'sha zahoti savol beradi. Yo Rasululloh, biz bilmay ko'p holatlarda namoz o'qiganimizdan keyin esimizga kelib qoladi, poychani shimaralmay hozir tushib qolgani. Qani to qiyomatgacha ketadigan savollar deb berib qo'yishganda, deganda namozni bizni to'g'rilash kerakmi degan, yo'q, unda zarar yo'q degan. Siz ataylab qilmaysiz-ku degan Abu Bakr. Haqiqatan. Bu ataylab qilib, ataylab yurishliklar bu do'zaxni o'tini sudirab yurgan bo'ladi. O'shuning uchun holat iqlimiya sharoitlarga qaraladi, mazhablar mahkam ushlanadi. Lekin har qanday qonuniyatga Alloh va Rasuliga qaytiladi. Alloh nima dedi, Rasuli nima? Shu asosda bo'ladi, Xudo xolasa dunyo va oxiratimiz obod bo'laveradi. Endi albatta rostgo'ylik, halollik, bunaqangi bir poklik natijasi, mevasi xotirjamlik dunyoda mu'min uchun ham, kofir uchun ham, fosiq uchun ham, hammasi uchun xotirjamlik. Lekin oxiratda mu'min uchun hammasi bo'lib turib, ya'ni la ilaha illalloh deb turib, Alloh uchun qilishligi dunyo va oxirat xotirjamligi uchun hisoblanadi. Tushuntirdimmi? Shuning uchun Xudo xolasa, qon ko'payishimizni ham asosiy sabablaridan yana bittasi halollik. Halollik, rostgo'ylik. Shu Xudo xolasa, siz bilan bizlar natijasi xotirjamlik, mevasi salomatlik. Tushuntirdimmi? Savollar bormi bu xususda? Tushunmaganlar yo'qmi, savollar yo'qmi? Yaxshi, bo'lmasa yakun qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi.